Bu binoda bugun sahar bir guruh o'zbekistonlik migrantlar jonib ketishdi. O't o'chiruvchilar kelganda bino allaqachon olov ichida qolgan va faqat jasadlarni olish imkoni bo'lgan. 2 kishi qutulib qolgan. Xaloq bo'lgan 11 insonning 10 nafari o'zbekistonliklar deyilmoqda. Fojia bo'lgan joy Rossiya Tomsk viloyatining Rasinov tumanidagi o'rmon xo'jaligi. O'zbeklar daraxt kesish ishlarida mehnat qilib non topishgan. Xaloq bo'lgan o'zbekistonliklar kimlar, qaysi viloyatdan ma'lum emas. O'zbekiston vakillari ularning shaxsini aniqlash va jasadlarni vatanga qaytarish bilan shug'ullanishayotgani xabar beriladi. Rossiya rasmiylariga ko'ra, yo elektr qisqa tutashuvi yoki isitgich bois yong'in chiqqan bo'lishi mumkin. Chunki bu bino aslida odamzod yashashi uchun mo'ljallanmagan. Ushbu fojia esa o'zbekistonlik migrantlar qanday og'ir va yomon sharoitlarda yashab ishlashlarini ko'rsatadi. Rossiya va Qozog'istonda o'zbek migrantlari boshiga bu kabi ofat va fojialar tez-tez tushadi. 2 yil oldin Qozog'istondagi avtobusda 52 nafar o'zbekistonlik muhojir yonib ketgan edi.